23 fevraldan 25 fevralgacha Belgiya poytaxti Brusselda 9-cı növbətlik xalqaralıq Tibetni himoya qilish yig'ini o'tkazilgan. 47 davlatdan 170 dan ortiq kishi kelib qatnashgan bu yig'inga Uyg'urlarga vakolatan Dunyo Uyg'ur qurultayining raisi Dolqun Aysa apandimi taklifga binoan qatnashib, Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi masalasini kun tartibga keltirgan. Dolqun Aysa apandining bergan ma'lumotlarga asoslanganda, u yig'inda surgunda Tibet hukumatining bosh ministeri, parlament a'zolari, Tibetni qo'llovchi ko'plagan xalqaro tashkilotlarning rahbarlari bilan uchrashib, Uyg'urlar masalasi va kelajakdagi hamkorliklar to'g'riliq so'zlashish fursatlariga erishgan. Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi Turkiyaning dengizlarida o'tkazilgan Turk dunyosi ilmiy muhokama yig'inining alohida temasiga aylandi. Bo'libmi uzun yillardan buyon Xitoy bilan quyuq hamkorlik, do'stlik, savdo va iqtisodiy munosabat o'rnatgan O'rta Osiyo Turk Jumhuriyatlarining Uyg'urlarga qarshi Xitoy tarafda ekanligi va Uyg'urlarning qirg'inchiligiga inkas qaytarmaganligi bayon qilindi. Dağlıq Türklük Profesör Ahmet Bijan Ercilansun riyasatçılık qilgan yig'inda Xitoyning Türkiye dünyasıga zo'r tahdid ekanligi, agar Türk dunyosi Uyg'ur qirg'inchiligini to'xtatmasa, O'rta Osiyodagi Türk xalqlarining hozir Uyg'urlar uchirgan besimga duch keladiganligi ta'kidlandi. Xitoy Sharq Turkistondagi irqiy va madaniyat qirg'inchiligini davomlashtirmoqda. Xitoy doiralari Sharq Turkistondagi bir qadimiy masjidni muzeyga aylantirdi. Qrim axborot agentligi Xitoy ijtimoiy aloqa to'rida Sharq Turkistondagi bir masjidning atalmish madaniyat ko'rgazma uyiga o'zgartirilgan sinlarga erishgan. Suratlarda masjidning muzeyga aylanganligi va Xitoy madaniyatini aks ettiradigan boshqa buyumlarning ichiga qo'yilganligi ko'rildi. Milyonlagan musulmon turklar Xitoy ishg'oliyati ostidagi Sharq Turkistonda irqiy qirg'inchilikqa duch kelgan bir paytda qon va diniy qarindosh bo'lgan Turkistondagi boshqa davlatlar ishg'olchi Xitoy bilan bo'lgan hamkorlikni davomli taraqqiy qildirmoqda. Egilishicha, Qirg'iziston Ministrlar Kengashining raisi Aqilbek Japarov 29 fevral Sharq Turkistonga berib, Xitoy, Qirg'iziston, O'zbekiston temir yo'li to'g'risida suhbat elib boradi ekan. Xitoy bir balvoq bir yo'l turi doirasida yasaladigan bu temir yo'l Xitoyning Sharq Turkistonning tabiiy boyliqlariga bo'lgan ishtihosini butkul Turkiston jo'grafiyasiga kengaytirish orzusining namoyandasi deb qaralmoqda. Xitoy mablag' sog'uvchilarning Yevropadagi setib olishi 2012-yildan buyongi eng tuvan saviyaga tushib qolgan bo'lib, bultur aran 119 qitim setib olish bo'lgan. Bir iqtisodiy taftish va maslahat berish shirkati Xitoyning 2023-yili Germaniya va Yevropaga sog'an mablag'i nomli dokumentini e'lon qildi. Buningga asosan Yevropadagi shirkat setib olishda Xitoy setib oluvchilarning soni tadrijiy azaymoqda ekan. Yevropadagi Xitoyni asos qilgan shirkatlarning setib olish soni 2022-yildagi 139 dan 2023-yili 119 ga azaygan. Egilishicha, oldingi yili Xitoyda bir mezgil g'oyib bo'lgandan keyin vazifasidan elib tashlangan sobiq tashqi ishlar ministri Qin Gang mamlakatlik xalq qurultiyi a'zoligidan isti'fo bergan. Diqqat qilishga arziydigani, Qin Gang parlament a'zoligidan elib tashlanishining o'rniga isti'fo berish orqali ayrilgan. Qin Gang 2023-yili 6-oyning 25-kuni g'oyib bo'lgandan keyin 7-oyning 25-kuni hech qanday sababsiz vazifasidan olib tashlangan. Sobiq ministrga qarata hech qanday qonuniy da'vatga boshlatmadi. Oqibati noma'lum.